Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar, barchalarga xayrli kun. Mana judayam zo'r mana shu БАДimizdan, ya'ni Griliv do'koniga shunaqa chiroyli, shunaqa zo'r, shunaqa sifatli, shunaqa natijali БАД larimizdan biri keldi. Bu Nirlich, Germaniya texnologiyasida ishlab chiqarilgan. Bugundan boshladik. Bunda sink, vitamin D3, magniy, kaliy, kalsiy, hammasi bor. Ichida judayam ko'p, anchaga yetadi. Уже natijalarni kelib aytishyapti bizaga. Xudo xohlasa, bugundan boshlab ichishni boshlaymiz va albatta sizga natijasini o'zim, shaxsan o'zim aytaman, lekin natijalarni olyapmiz. Ayniqsa hozirgi kunda mana bu zax paytda oyoq og'riqlarga, bel og'riqlarga judayam zo'r va vitamin D, hamma vitaminlari o'zini ichida.